Janob Rasul Gujarat avtomobili bilan sharaflab qolamiz. Marhamat. Oppoq kiyingan. Oq kiyingan. Sal mikrofon ochib beringlar, endi maza qilib gapiraylik. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Kayfiyatlar zo'rmi? Bayramlar muborak bo'lsin. Mana shu ochkini olib qo'ying, ko'rinmayapti. Rahmat. Sal muzika berib turing endi, chi. Zo'rmi hammasi? Sizlarda zo'rmi? Kun issiqda, ha? Cho'ta kamchilik sizlarda. Mana shu odamni qo'yib yuborsanglar bo'lmaydimi tepaga, akalar? Shu tepada maza qilib o'tirsin, bo'sh yotibdi-da. Hozir kamerani biza kamerada qo'yamiz, butun Osiyo ko'radi, keyin odam yo'q ekan konsertda demas. Iloji bo'lsa o'tiringlar shu odamlar, bu yoqdagilarni iltimos. To'ldirib o'tirishsin. Bir yaxshi bo'ladi, konsert konsertga o'xshasin. O'tiring, kelinglar, o'tinglar. Maza qilib ro'paradan ko'ringlar, bunda gap chiqmaydi.